Alaykum, assalomu alaykum. Biyagumush vodiy kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar? Biyagumushga shartnoma qildik, ustozimiz Bahodir aka, Farg'ona Ekagumush kanalini egasi ustozimiz Bahodir aka shartnoma qilgan edilar. Undan oldingi videolarda aytgan edik, gapimiz isboti bilan. Xohlasa mana biyagumushlarimiz qabul qilib joylarimizdan chiqarish boshlandi, inshaalloh. Furaga ortish jarayonlarimiz ketyapti, xudo xohlasa mana. Kayfiyatni tushirmanglar, xudo xohlasa. Bizdan uzoqlashmanglar, yangiliklar kutib turinglar, kuzatib turinglar, xudo xohlasa yangi-yangi bu ishdan kayfiyati so'ngan, kayfiyati tushib, ishni yig'ishtirib yuborganlarga xudo xohlasa motivatsiya bo'ladi. Qopni og'izlarini обязательно tikilyapti. O'zimizni mana brendimizdagi qoplar, mana Farg'ona Ekagumush MChJ. Xudo xohlasa tarozilarda o'tkazib 50 kiloli qopga 50 kilo, 250 kilo, 100 qilib 50 kilodanga chiqarib beramiz. Xudo xohlasa mana mashinkada. O'zi biz ancha oldin 1 yil, 2 yil oldin harakat qilgan edik eksportlarga ham, xudo xohlasa sekin-sekin birma-bir aytgan gaplarimiz amalga oshib, dokazati bilan xudo xohlasa ustozimiz Bahodir aka tomonlaridan amalga oshib, ishlarimiz boshlandi, xudo xohlasa. Bizni kuzatib turinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biyagumushni chiqarayotgan jarayonlarimizdan yana qo'yib boramiz.